Mani ismim Zulfiya. Zimut akademiyasida man barcha мебельный, кухонный, мебельный, divan, kreslolarga чехол tikish bo'yicha dars beraman. Hozir manga kelganlar hammasi ham tikishni bilishadi. Ularga eng kerakli nuqtalar kerakda, o'shani ko'rganib ketishgan ular mandan. O'shani o'rganib ketishadi. Bizani akademiyada o'qigan har bir shogirdda eng avvalo o'ziga ishonch ortadi. Zimut akademiyasini kursi номер один. Zimut akademiyasini tanlashdan maqsadim shu o'zimni qilayotgan ishimni mustahkamlash, takomillashtirish, yanayam bilimimni oshirish. Zimut akademiyasida o'qishimdan maqsad o'sha чехол kursida o'qish edi. Bizda чехол bormagan edi hali. Yangilik qilmoqchi bo'ldim, olib kirmoqchi bo'ldim o'zimizga. Hammaga tavsiya beraman. Mana yangi ochilayotgan onlayn kurslarni ham tavsiya beraman. Nimagaki, onlayn kurs nimalarni ham eshityapman, rosa zo'r, hammasi, nima deydi, yaxshi tushuntirilgan. Kelmay endi chekkalar, bizga o'xshagan chekkalardan imkoniyati bo'lmaydiganlar uchun onlayn kursi ham yaxshi ekan. Endi Zarina номер один de baribir. Va ko'p mana shu O'zbekistondagilar ko'p baribir Zarinadan ko'chirma qilishadida. Endi Zimut akademiyasini Zarinani ishlari uchun tanlaganman. Ishonaman yaxshi o'rganib ketishimga, o'shaning uchun shuni tanlaganman. Gap yo'q, lekin sharoitiga man o'zim xursand bo'lib, xo'jayinimlarga aytdim: "Adasi, zo'r sharoitlari, xuddi anaqanikidagi, европейский, hamma narsalari, ana sharoitlari yaxshi, zo'r." Zimut akademiyasini tanlaganim sabab, chunki чехол hech kim o'rgatmaydi. Buni endi birinchi ochildi O'zbekistondami, Toshkentda. Qiyla rivojlanish kerak, o'sish kerak. Odam o'ssa, kelajagi bor. Bitta joyda qotib qolmaslik kerak. Mana man hozir, man уже 50ga kirdim, lekin haliyam yana kurslarda o'qimoqchiman. Zimut akademiyasini tanlashimdan sabab, Zarina opa o'z ustilariga ishlaydilar. Chetlardan borib, ilm olib, O'zbekistonda номер один desam ham bo'ladi. Shuning uchun Zarina opani tanlaganman.